Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Sizlar bilan Qurbonali Erkayev. Birinchi modul, ikkinchi darsimizni boshladik. Bugun sizlar bilan ajoyib endokrin sistemasini o'rganib chiqamiz. Ya'ni insondagi endokrin sistema, uning tuzilishi, vazifalarini ko'rib chiqamiz. Qani boshladik. Xo'p, inson tanasi o'zi qanday boshqariladi? Ya'ni qaysi mexanizmlar inson tanasini boshqaradi? Masalan, deylik, yugurib bir joyga ketyapsiz, yugurib ketyapsiz yoki 5 minut yoki 10 minut yugurganingizdan keyin yuragingiz tez ura boshlaydi. Nafas olishingiz tezlashadi. Terlash boshlanadi. Nega bunaqa jarayonlar boshlanadi? Nega buni tanamiz qanday boshqaradi? Qanaqa qilib nazoratga oladi? Bizni tez yurgan paytimiz nega tez uradi yurak, sekin yurgan paytimiz sekin uradi. Bu qanday mexanizmlar orqali boshqariladi? Biz mana shu mexanizmlarning o'rganib chiqamiz. Bu nerv yo'li bilan, ya'ni bizni miyamiz va gumoral yo'l bilan boshqariladi. Bugun sizlar bilan gumoral boshqarilish mexanizmlarini o'rganib chiqamiz. Inson tanasining gumoral boshqarilishi deganda gormonlar, ya'ni biologik faol moddalar ta'sirida boshqarilish tushuniladi. Ya'ni gumoral so'zining ma'nosi o'zi suyuqlik degan ma'noni bildiradi. Inson tanasida chiqadigan gormonlar ta'sirida insonning boshqarilishidir. Inson tanasida suyuqlik ishlab chiqaruvchi bezlar 3ta guruhga bo'linadi. Ya'ni sekretsiya bezlar. Bular tashqi sekretsiya bezlar, ichki sekretsiya bezlar va aralash bezlar. Demak, tashqi sekretsiya bezlarga quyidagi ter, yog', sut, so'lak, ko'z yosh, oshqozonchak, hazm bezlari kirsa, ichki sekretsiya bezlariga gipofiz, epifiz, qalqonsimon, qalqonoldi, buyrak usti va ayrisimon bezlar kiradi. Aralash bezlarga oshqozon osti bezi, jinsiy bezlar va jigar kiradi. Xo'p, nega tashqi ichki aralashga bo'ldik? Tashqi bez deyilishiga sabab bu bezlar o'zining mahsulotini tashqi muhitga ajratadi. Masalan, ko'rib turganingiz ter bezi. Mana bu ter bezi. Ter bezini e'tibor bering, chiqarish nayi bor va tanasi bor. Ter bezining tanasida ishlab chiqarilgan ter, ya'ni suyuqlik chiqarish nayi orqali tashqi muhitga, terining sirtiga chiqyapti. Yoki yog'. Tanamiz yog'langanda ham yog' tashqariga chiqadi. Yoki so'lak, sut ham. Oshqozon ichakdagi bezlar ham o'zining mahsulotini oshqozonga yoki ichak bo'shlig'iga chiqaradi. Va bu mahsulotlar ichakdan keyin hazm bo'lmagan qoldiq ovqat bilan tashqi muhitga chiqib ketadi. Ya'ni tashqi sekretsiya bezlar e'tibor bering, o'zining mahsulotini ikkita joyga, terining sirtiga yoki oshqozon ichak bo'shlig'iga chiqarish bilan tashqi muhitga ajratadi. Bular tashqi bezlar deb, ularning albatta chiqarish nayi bo'ladi. Ichki sekretsiya bezlarda chiqarish nayi bo'lmaydi. Masalan, ko'rib turganingiz bu yurak usti bezini kesmas. E'tibor bering, bezning hech qanaqa chiqarish nayi yo'q va bez qon tomirlari bilan bog'langan. Demakki, bu bezlar, ya'ni ichki sekretsiya bezlari o'zining mahsulotini ichki muhitga, ya'ni qonga chiqaradi. Shuning uchun ham ichki sekretsiya bezlari deb ataladi. Ya'ni bu bezlardan chiqadigan mahsulotlar gormonlar, ya'ni biologik faol moddalar deb ataladi. Aralash bezlar esa bir vaqtning o'zida ham tashqi muhitga ham ichki muhitga chiqaradi. Ya'niki, masalan, oshqozon osti bezi tashqi muhitga fermentlar ishlab chiqaradi, ichki muhitga esa gormonlar ishlab chiqaradi. Demak, bu bez ikkita mahsulot chiqarib, birini tashqi muhitga, birini esa ichki muhitga ajratish vazifalarini bajaradi. Demak, bezlarning klassifikatsiyasini qisqacha tanishib oldik. Endi esa ichki sekretsiya bezlarini birma-bir o'rganib boshlaymiz. Birinchi bezimiz bu gipofiz, organizmdagi hukmron bez. Nega hukmron deyiladi? Chunki bu bez inson tanasidagi boshqa bezlarni boshqaradi. Qanaqa qilib boshqaradi? Mana e'tibor bering gipofizning joylashgan o'rni. Demak, ko'rib turibsizki, gipofiz bosh miyamizning asosida, ya'ni bu turk egachasi deb ataladigan joyda joylashgan. Endi shakliga e'tibor bering. Mana gipofiz shakli qanaqa, nimaga o'xshaydi? Shakli nohotsimon, nohotsimon shakliga ega. Va gipofiz o'zining oyoqchalari bilan yuqoridan gipotalamus bilan bog'langan. Gipofizni, demak, oyoqchalari va qon tomirlar gipotalamus bilan bog'laydi. Gipofizning massasi kichkina 0,5-0,6 gram, lekin ahamiyati juda ham katta. Va bu bez 3ta bo'lakdan, oldingi, oraliq va orqa bo'laklardan tashkil topgan. Demak, bezning anatomiyasi mana shu. Anatomiyasi bu shakliga e'tibor beramiz, joylashuviga, massasi va bo'laklari, qanday qismlari bor, ichki tuzilishiga e'tibor berdik. Endi bezning fiziologiyasi, ya'ni vazifasi. Bu bez qanaqa gormonlar ishlab chiqaradi? Demak, gipofizning 3ta bo'lagidan har xil gormonlar chiqadi. Masalan, gipofizning oldingi bo'lagidan chiqadigan birinchi gormon bu somatotrop gormoni. Somatotrop gormoni bu suyaklarga ta'sir ko'rsatadi va bizning suyaklarimiz o'sishini ta'minlaydi. Masalan, chaqaloq tug'ilgan paytda o'rtacha 48-52 cm bo'ladi va bo'yimiz o'sib boradi.
Demek bu o'sishi bu gipofizning oldingi bo'lagidan chiqadigan somatotrop gormoni bilan bog'liq. Mana shu gormon normada ishlab chiqarilsa bizning bo'yimiz normada o'sib boradi, ya'ni suyaklarimiz o'sadi. Undan tashqari tireotrop gormon. Bu gormon gipofizning oldi bo'lagidan chiqib, qalqonsimon bezning ishini boshqaradi. Ya'ni sizga aytdik, gipofiz bu hukmron bez. Ko'rib turibsiz, gipofiz o'zidan tireotrop degan gormonni ishlab chiqaradi va shu gormon orqali boshqa bir bezning, ya'ni qalqonsimon bezning ishini yo kuchaytiradi yoki susaytiradi. Ya'ni bir bez boshqa bezni o'zining gormoni bilan boshqaryapti. Yoki bo'lmasa adrenokortikoid, ya'ni yurak usti beziga ta'sir ko'rsatadigan gormon. Bu gormon ham demak gipofizning oldi bo'lagidan chiqadi va yurak usti bezining ishini yoki kuchaytiradi yoki susaytiradi. Ya'ni bezning ishini boshqaradi. Prolaktin bezlarning ishini boshqaradi. Prolaktin bu homiladorlikdan keyin ayollarda emizikli paytida sut bezlarini yiriklashtirib, unda sut ishlab chiqarilish jarayonini aktiv boshqaradi. Va gonadotrop gormonlarga bular LGH, ya'ni luteinlovchi gormon, FSH, follikul stimulovchi gormonlar kiradi. Bu gonadotrop gormonlar jinsiy bezlarning ishini boshqaradi. Ya'ni erkaklarda erkaklik belgilarini, gormonlarni va shakllarini ko'paytirsa, ayollarda ayollik belgilari va ayollik gormonlarini ko'payishiga ta'sir ko'rsatadi. Demak, gonadotrop jinsiy bezlarning ishini yo kuchaytiradi yoki susaytiradi. Demak, oldingi bo'lagida mana shu gormonlar chiqadi, buni albatta yoddan bilishingiz kerak bo'ladi. Va nimani boshqarish? Oraliq bo'lagidan qo'shimcha ma'lumot sifatida aytaman, bu bizdan darsliklarda berilmagan. Melanotropin gormoni chiqib, teri pigmentatsiyasiga ta'sir ko'rsatsa, orqa bo'lakdan esa oksitosin chiqib bu bachadonlarga ta'sir ko'rsatib, bachadonni qisqartiradi va homila tug'ilish jarayonini amalga oshiradi. Va vazopressin gormoni chiqadi. Vazopressin gormoni buyraklarning ishiga va qon tomirlariga ta'sir ko'rsatadi. Xo'p, davom etamiz. Gipofizar gigantizm va nanizm. Gigantizm bu bo'yning normadan balandligi, nanizm pastligi. Nega gipofizar deyapmiz? Chunki sabab gipofizning esingizda bo'lsa, oldingi bo'lagidan chiqqan somatotrop gormoni bo'yni o'stirar edi. Demakki, agar somatotrop gormoni yosh bolalarda, ya'ni hali bo'y o'sadigan, balog'at yoshidagi bolalarda kam ishlab chiqarilsa, pakanalik nanizm kelib chiqadi. Agar normadan ko'p ishlab chiqarilsa, gigantizm kelib chiqadi. Bu bo'yning normadan balandligi. Demak, gipofizning somatotrop gormoni bilan bog'liq bo'lgan balandlik gigantizm, gipofizar gigantizm yoki gipofizar nanizm deb ataladi. Endi somatotrop bilan bog'liq yana bir kasallik, akromegaliya kasalligi bor. Unda e'tibor qarating, o'sishdan to'xtagan odamlarda somatotropning ko'p ishlab chiqarilishi. Ya'niki bu nima degani? O'sib bo'ldi, 25 yoshdan keyin o'sish to'xtaydi hammada, insonlarda to'xtaydi. Shu yoshdan keyin ham somatotrop baribir ko'p ishlab chiqarilaversa, bu nimaga olib keladi? Bu bo'yni o'sishiga ta'sir ko'rsatmaydi. Endi aksincha bir holat kuzatiladi. E'tibor bering, bir ayol kishining hayot davomiy ta'sirlangan, bu uning 9 yoshligi, 16, 32 va 50 yoshligi ko'rsatilgan. Bu yerda qanday holatda? Bu yerda aytib bering, bo'y o'smaydi odamda. Aksincha, iyak, ya'ni dahani, lablari, tili, burni, qo'l oyog'ining kafti yiriklashib ketadi. Ya'ni bo'y o'smasdan ichki organlar, qo'l oyoq, panjalar, iyak, tirsaklar normadan katta bo'lib ketadi. Bu gipofizning somatotrop gormonining o'sishdan to'xtagan odamlarda ko'p ishlab chiqarilishi bilan bog'liq kasallik akromegaliyadir. Davom etamiz. Epifiz bizda ikkinchi bez. Epifizning joylashgan o'rni, ya'ni bu bezimiz ham miyada, ko'rib turganingizdek miyada joylashgan. Aynan joylashgan o'rni mana bu miyaning o'rta miya sohasi deb ataladi. Demak, epifiz qaytaraman, o'rta miya asosida joylashgan bez. Massasi 0,2 gram. Juda ham kichik, gipofizdan ham hatto kichik. Gipofiz 0,5-0,6 gram edi. Xo'p, qanaqa gormon ishlab chiqaradi? Melatonin. Melatonin gormoni bizda ahamiyati gonadotrop gormonining funksiyasini pasaytiradi. Bir qaytarib olamiz, qarang. Gipofizning oldi bo'lagidan chiqadigan gonadotrop degan gormon bor edi. O'sha gormon jinsiy funksiyani kuchaytirardi. Melatonin esa epifizdan chiqib gonadotrop tishini pasaytiryapti. Nega? Bolalarning erta balog'at ketishini oldini oladi. Bolalarda 7-8 yoshgacha gonadotrop gormoni ishlamaydi. Gipofizdan chiqadigan gonadotrop gormoni ishlamaydi. Nega? Epifizdan chiqarilgan melatonin gormoni gonadotropning ishini pasaytiradi 7-8 yoshgacha. Ya'ni bolalarning erta jinsiy balog'atga yetishini oldini oladi. Va shu bilan bizni normal
balog'at yetishimizni ta'minlaydi. Ya'ni jinsiy funksiyani pasaytirganligi sababli. Demak, qarang, gipofizdan chiqqan gormonni epifizdan chiqqan melatonin gormoni to'xtatyapti seni. Keyingisi teri pigmentatsiyasi. Nima degan? Bizning tanamizda hammamiz har xil rangliymiz. Mana shu rang terimizdagi melanin degan pigmentga bog'liq. Teridagi melanin pigmentining sintezlanishi mana shu melatonin gormoniga bog'liq. Masalan, yozda terimizning rangi to'qlashadi. Kuzda, bahor, qishda biroz rangi oshroq bo'ladi. Ya'ni o'sha bu rangning o'zgarib turishi bu FEP'dan chiqadigan melatonin gormoni terimizning rang hosil qilish jarayoniga ta'sir ko'rsatar ekan. Navbatdagi bezimiz qalqonsimon bez. Qalqonsimon bez joylashgan o'rni mana ko'rib turibsiz, mana bizda mana shu bezimiz. Bu bezning joylashgan o'rni bo'yinning oldingi sohasida qalqonsimon tog'ayni yopib turibdi. Mana ko'k rangdagi bu qalqonsimon tog'ay, shu qalqonsimon tog'ayni yopib o'rab turgan mana bu bez esa bu qalqonsimon bezdir. Qalqonsimon bez inson tanasidagi eng katta ichki sekretsiya bezi. Qaytaraman. Inson tanasidagi eng katta ichki sekretsiya bezi hisoblanadi. Bu bezning massasi 5-10 yoshli bolalarda 10 gram bo'lsa, katta yoshli odamlarda 25-30 gramni tashkil qiladi. Va bu bezdan tiroksin gormoni ajralib chiqadi. Tiroksin gormonining 65%ini yod elementi tashkil etadi. Demak, tiroksin bizning tanamizda yodni tutuvchi gormon ekan va yod almashinuviga ham ta'sir ko'rsatadi. Tiroksin gormonining ahamiyati nimada? Birinchi ahamiyat moddalar almashinuvi, ya'ni bizda kechadigan metabolizm, kimyoviy reaksiyalarni tezlashtiradi. Mana shu gormon ta'sirida tanamizdagi kimyoviy reaksiyalar tezlashadi va nerv qo'zg'aluvchanligini orttiradi. Ya'ni bizning aqliy faoliyatimizning shakllanishini, bizning miyamizning faoliyatini shakllanishiga ta'sir ko'rsatadi. Undan tashqari, qon aylanish, ayirish va hazm qilish a'zolarining ishini moral yo'l bilan boshqaradi. Masalan, tiroksin gormoni yurak ishini sekinlashtiradi yoki bo'lmasa buyraklardagi reabsorpsiya xususiyatini pasaytirib, hazm qilish jarayonini ham pasaytiradi. Demak, a'zolarning ishiga o'zining ta'sirini ko'rsatar ekan. Endi bu qalqonsimon bizning tiroksin gormonining miqdorining ko'payishi ham pasayishi ham bu insondagi kasalliklarga sababchi bo'ladi. Bu qanday kasalliklar? Ularning birinchisi kretinizm. Kretinizm kasalligi, e'tibor bering, yosh bolalarda tiroksin gormonining kamayishi natijasida bolalarda aqliy va jismoniy zaiflik kelib chiqadi. Chunki bu gormon bizni ham aqliy ham jismoniy tomondan rivojlantiradi. Ya'ni tiroksin gormon. Agar gormon kamaysa, demakki, bolalarda ham aqliy rivojlanish, ham jismoniy rivojlanish ortda qoladi o'z tengdoshlariga nisbatan. Yoki keyin kasallik miksedema. Miksedema kasalligida ham gormon kamayadi, faqat katta yoshli insonlar. Demak, kichik bolalarda gormon kamaysa, bu kretinizm kasalligiga sabab bo'ladi. Katta balog'at yoshiga yetgan insonlarda gormonning kamayishi miksedema kasalligiga sababchi bo'ladi. Miksedema kasalligining belgilari yuzlari shishgan, qovoqlari shishgan, moddalar almashinuvi pasaygan, nerv qo'zg'aluvchanlik pasaygan bo'lib qoladi. Chunki gormon kam. Shuning natijasida modda almashinuvi ham susaydi biroz. Nerv qo'zg'aluvchanligi ham pasaydi. Odam horg'in, charchagan holatda sezadi o'zini. Endi esa gormonning ko'payib ketishi normaga nisbatan bu gipertireoz kasalligi yoki Bazedov kasalligi deb ataladi. E'tibor bering, bu kasallikda bez yiriklashadi, bo'yinning oldi shishadi. Ya'ni zob paydo bo'ladi deymiz. Bunda insonlarning ko'zlari chaqchaygan, ko'p terlaydigan, modda almashinuvi kuchaygan, yer qo'zg'aluvchanlik ortgan, asabiy, uyqusiz bo'ladi. Ya'ni miksedemaning aksi. Miksedemada jarayonlar pasaysa, gipertireoza kuchayib ketadi. Bu kasallikni davolashning birdan bir yo'li preparatlar bilan, dorilar bilan bezning funksiyasini pasaytirish yoki operatsiya jarrohlik yo'li bilan bezning biror qismini olib tashlashga to'g'ri keladi. Tireotoksikoz kasalligi. Tireotoksikoz kasalligi bu balog'at yoshdagi qizlarda kuzatiladi. Bunda gormonning miqdori ko'payib ketishi natijasida qizlar ham xuddi gipertirozniki singari asabiy, serjahil va ko'p terlaydigan, uyqusiz, ko'zlari chaqchaygan holatda bo'ladi. Yurak tez uradigan va nafas olish ham tezlashgan holatda bo'ladi. Demak, bu qalqonsimon bezining kasalliklari. Agar e'tibor bering, gormon kamaysa yosh bolalarda kamaysa kretinizm, yosh kattalarda kamaysa miksedema deymiz. Gormonning miqdori ko'paysa Bazedov kasalligi, hammada o'g'illarda ham, qizlarda ham, erkakda, ayolda ham, qizlarda ko'payib ketsa tireotoksikoz deb ataladi. Bizda yana bir kasallik bor, endemik buqoq. Bu kasallikda insonda yod yetishmasligi natijasida
ya'ni keraksin gormoni yetarli darajada, lekin yodlin kamligi natijasida bezning funksiyasi buziladi. Keyingi bezimiz bu qalqon oldi bezi. Yana o'sha rasm, qani qalqon oldi bezi? Nega qalqon oldi deyiladi? Bu bez qalqonsimon bezning to'qimasiga botib kirgan mana to'rtta bez. Ya'ni joylashgan o'rni qalqonsimon bez to'qimasiga oldi tomondan, yani orqa tomondan botib kirgan. Qalqonsimon bezga orqa tomondan botib kirgan mana shu to'rt bo'lak bez bu qalqon oldi bezi deb ataladi. Va bu bezning massasi umumiy to'rtta bo'lak 100-150 mg yoki 0,1, 0,115 foizni, ya'ni grammni tashkil qiladi. Ajratadigan gormon. Bu bezdan parot gormon chiqadi. Bu gormon inson tanasidagi kalsiy va fosforni muvozanatda ushlab turadi. Yani biz bu muvozanatni ko'rib chiqamiz. Qanaqa bo'ladi bu jarayon? Xo'p, tanamizda, suyaklarimizda kalsiy bor, mushaklarimizda kalsiy bor, qonimizda kalsiy bor. Suyakka kalsiy nega kerak? Suyakka kalsiy qattiqlik beradi, ya'ni suyaklarimizga mustahkamlik beradi. Mushakka nega kerak? Mushakka kalsiy qisqaruvchanlik beradi. Shuning natijasida mushaklarimiz qisqaradi. Qachonki mushak normal ishlaydi, kalsiy yetarli darajada bo'lsa. Va qonga nega kerak? Qonning ivishi uchun. Ya'ni qon inson tanasida tomir yorilishi va o'sha holatlar natijasida oqadi. O'sha qonning to'xtashi, ya'ni ivishi uchun qonda yetarli miqdorda kalsiy bo'lishi kerak. Demak, kalsiy suyak mushak uchun ham kerak, qon uchun ham kerak. Biz buni muvozanatda tanamizda qalqon oldi bezdan chiqadigan parot gormon normal ushlab turadi. Ya'ni kalsiyni suyak bilan mushakda ham ko'payib ketishiga yo'l qo'ymaydi, qonda ko'payib ketishiga ham yo'l qo'ymaydi. Normalda saqlaydi. Endi buni buzilishi qanday bo'ladi? Giperparatizm, ya'ni parot gormonini ko'p ishlab chiqarish natijasida qarang, suyakdagi, mushakda kalsiy qonga o'tadi. Demak, suyak bilan mushakda kalsiy kamayadi va qonda kalsiy ko'payadi. Xo'p, qonda kalsiy ko'payadi. Suyakda kamaysa nima bo'ladi? Suyaklar yumshaydi va deformatsiya uchraydi. Ya'niki, o'zi kalsiy suyaklarga qattiqlik berayotgan edi. Endi suyakda kalsiy qonga o'tib ketdi-yu, natijada suyaklar yumshab qoladi. Va shakli o'zgaradi, shakli kichayadi, deformatsiya uchraydi. Yer qo'zg'alchanlik pasayadi. Nega? Mushakda kalsiyam qonga o'tib ketdi. Mushakda kalsiy kamaydi va mushaklarning qo'zg'alchanlik xususiyati pasayadi. Mushaklar endi sekin qo'zg'aladi. Natijada mushaklar bo'shashgan, odam o'zini holsiz, charchagan his qiladi. Keyingisi, aksi, gormonning kamayishi gipoparatizm. Bunda nima bo'ladi? Bunda parot gormon kamligi natijasida teskari holat. Qondagi kalsiy suyak bilan mushakka o'tadi. Natijada qonda kalsiy kamayadi endi. Chunki qondan suyak bilan mushakka o'tyapti. Mushakda kalsiy ko'payganligi uchun mushaklarning qo'zg'aluvchanligi ortib ketadi. Bizaga bo'ysunmagan holatda qo'zg'alishlar paydo bo'la boshlaydi. Masalan, qovoqlar, lablar bizaga bo'ysunmay pirpiraydi. Qo'l oyoqlarning qaltirashi, butun tananing qaltirashi, titaniya tutqanoq bo'ladi. Ya'ni inson tanasi hamma mushaklar birdaniga qisqaradi. Sabab kalsiy ko'payib ketdi mushaklarda. Qondagi kalsiy mushakka o'tib ketib, odamda butun tananing titrashi, tutqanoq paydo bo'ldi. Gormonning kamayib ketishi nega? Inson tanasida D vitamini yetarli bo'lganda bizda bu gormon hosil bo'ladi. Demak, D vitamini kamaysa, parot gormoni ham kamayadi va gipoparatizmga sababchi bo'ladi. Demak, tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Navbatdagi bezimiz bu yurak usti bezi. Nom aytib turibdiki, buyraklarning ustida joylashgan bo'lib, buyrakning ustida soni 2 ta. Buyragimiz 2 ta. Bu bez ham 2 ta. Massasi 2 ta bezning umumiy 2 ta bo'lakning massasi 10-20 gram atrofida. Shakli qanaqa? Buyrak usti bezining shakli piramidasimon shaklga ega. Bez to'qimasi 2 ta qavatdan iborat. Po'stloq va mag'iz qavati. Mana ko'rib turganingizdek bezning po'stloq qavati bor. Ichida mag'iz qavatlari bo'ladi. Bizning po'stloq qavatidan glyukokortikoid, mineralokortikoid, androgen va estrogen gormonlari chiqadi. Glyukokortikoid gormoni bizning tanamizdagi uglevod va oqsillarning almashinuvini boshqaradi. Mineralokortikoid gormoni esa tanamizdagi suv tuz almashinuvini boshqaradi. Androgen erkaklarda erkaklik belgilarining shakllanishiga ta'sir ko'rsatadi. Estrogen ayollardagi jinsiy belgilarning shakllanishiga ta'sir ko'rsatadi. Endi mag'iz qismidan esa adrenalin va noradrenalin gormonlari chiqadi. Bu gormonlar inson tanasidagi moddalar almashinuvini kuchaytiradi, nerv qo'zg'aluvchanligini orttiradi, yurak ishini tezlashtiradi. Ya'ni insonni metabolizm jarayonini tezlashtirib yuboradi. Adrenalin bilamiz, hayajonda, qo'rqqanimizda yoki biror bir kuchli stress natijasida ko'p miqdorda ajralib chiqadi. Yuqoridagi holatlarni keltirib chiqaradi.
Navbatdagi bezimiz bu ayrisimon bez, ikinci nomi timus. Joylashgan o'rni ko'rib turibsiz, mana ikkala o'pkaning o'rtasida. Ya'ni to's suyagining orqasida turadi, ko'krak qafasi ichida. Bu bezning massasi chaqaloqlarda 12 gram, 14-15 yoshli bolalarda 30-40 gram bo'ladi. Bezning massasi qarang, chaqaloqlar voyaga yetgan sari massa ortib boradi, 14-15 yoshdan keyin bezning massasi kamayadi. Ya'ni pasaya boshlaydi va bez bora-bora kichrayib yo'qolib ketib qoladi. Demak, ayrisimon bez katta yosh odamlar sekin-sekin yo'qolib keta boshlaydi. Nega? Chunki bu bezdan chiqadigan timozin gormoni bizdagi jinsiy funksiyani pasaytiradi. Ya'ni bolalarda 14-15 yoshgacha jinsiy funksiyasi hali uncha shakllanmagan. Keyin 14-15 yoshdan keyin jinsiy funksiya shakllana boshlagan sari bu bez kichrayib va nihoyat yo'qolib ketadi. Demak, bitta ahamiyati jinsiy funksiyani pasaytirib, normal balog'atga yetishni ta'minlaydi. Ikkinchi ahamiyati esa limfositlar hosil bo'lishini kuchaytiradi va insonning immun tizimini oshiradi. Bizning immun tizimimizning shakllanishi aynan mana shu bezga bog'liq bo'ladi. Navbatdagi bezimiz me'da osti bezi. Demak, bu bez aralash bez. Ya'ni ham tashqi funksiyasi bor, ham ichki sekretsiya funksiyasi. Buni hozir ko'rib chiqamiz. Me'da osti bezi mana ko'rib turibsiz, joylashgan o'rni me'da, ya'ni oshqozonning ostida. Biroz orqaroqda, aniqroq qilsak, birinchi bel umurtqasining ro'parasida joylashgan. Me'da osti bezi demak aralash bez bo'lganligi uchun ham tashqi ham ichki funksiyasi bor dedik. Mana bu bezning ko'rib turgan chiqarish nayi orqali, ya'ni sizga ko'rinib turgan nayi orqali tashqi muhitga 3 fermentni, tripsin, lipaza va amilaza fermentlarini ishlab chiqaradi. Tripsin ferment oqsillarni, lipaza yog'larni, amilaza uglevodlarni parchalaydi va bu bezdan chiqadigan fermentlar 12 barmoq ichakka tushadi va bizdagi ovqat massasini hazm bo'lishda ishtirok etadi. Bu bezning tashqi funksiyasi. Chunki biz aytdik, nay orqali ichakka tushyapti va ichakda ovqatlarni hazm qilyapti va oxirida hazm bo'lmagan ovqatdan fermentlar tashqi muhitga chiqib ketyapti. Demak, bu bezning fermentlar ishlab chiqarish tashqi funksiyasi bo'lsa, ichki funksiyasi gormon ishlab chiqaradi. Chuqur insulin, glyukagon va gastrin gormonlarni chiqaradi. Mana e'tibor bering, mana bu Langerhans orolchalar deyiladi. Mana shu orolchalar bezda gormon ishlab chiqarish funksiyasini boshqaradi, ya'ni chuqur gormon ishlab chiqaradi va qonga quyadi, mana qon tomirlarga chiqaradi. Bu gormonlar tashqi muhitga emas, aksincha qonga chiqish orqali ichki funksiyani bajaradi. Insulin gormonining vazifasi nima? Bizning tanamizda qonda glyukoza, ya'ni bizning oziq mahsulotlarimiz bilan chiqqan uglevodimiz glyukoza ko'rinishida qonga o'tadi. Va qondagi glyukozaning miqdori ovqatlangan paytimizda ortadi. Tasavvur qiling, qonda glyukoza miqdori oshib ketdi. Ya'ni 10 millimoldan oshib ketdi. O'zi normada 6,5 millimolgacha bo'ladi. 10 millimoldan oshib ketdimi? Demak, uni kamaytirish kerak. Biz tanamizdagi ortiqcha glyukozani endi chiqarib tashlamaymiz. Uni aksincha zaxirlashimiz kerak. Glyukozani glyukoza ko'rinishida zaxirlab bo'lmaydi tanada. Aksincha, demak, glyukozani boshqa bir moddaga aylantirish kerak. Xuddi tasavvur qiling, yozda yuzga kelgan pomidorni qishgacha o'sha svejiy holda saqlab bermaysizmi? Uni har xil bonkaga ko'rinishda yopamiz. Xuddi shunaqa glyukozani ham glyukoza ko'rinishidan bir boshqa ko'rinishga o'tkazishimiz kerak. Ya'ni glikogen degan moddaga aylantirib, uni muskul va jigarga to'plashimiz kerak. Qaytaraman. Qonda glyukozani, ya'ni qondagi glyukozani biz glikogenga aylantirib, jigar va muskulga to'playmiz. Buning uchun bizga insulin gormoni kerak bo'ladi. Insulin qondagi glyukozani glikogenga aylantiradi va jigar va muskulga to'playdi. Endi aksi bo'ldi. Ya'ni qonda glyukoza kamaydi. Endi teskari jarayon bo'ladi. Glikogen parchalanib glyukozaga o'tadi. Buni ikkinchi glyukagon gormoni boshqaradi. Ya'ni jigardagi va muskuldagi to'planib turgan glikogenni parchalab, glyukagon gormoni uni glyukozaga aylantirib, qondagi glyukozaning miqdorini oshirib beradi, ya'ni ochlik paytida. Gastrin gormoni esa, ya'ni uchinchi gormonimiz, bu ovqat hazm qilish jarayonini kuchaytiradi. Oshqozon ichaklarining faoliyatini tezlashtirib, bizda hazm jarayonini aktiv boshqaradi. Demak, bu bizda aralash me'da osti bezi. Navbatdagi aralash bezlarimiz jinsiy bezlar. Jinsiy bezlar erkaklarda bu urug'don. Urug'don demak aralash bo'lgandan keyin demak tashqi funksiyasi bor, bu va ichki funksiyasi bor. Urug'donlar erkaklarda tashqi muhitga urug', ya'ni spermatozoid ishlab chiqaradi. Ichkariga esa testosteron gormonini ishlab chiqarib, erkaklarning ikkilamchi erkaklik belgilarini shakllantiradi. Tuxumdon bu ayollarning jinsiy bezi bo'lib,
tuxumdan tashqi muhitga va ichki muhitga mahsulot chiqaradi. Tashqi muhitga tuxum hujayralar, ichki muhitga esa estrogen gormoni ishlab chiqarib, ayollarda ikkilamchi belgilar shakllantiradi. E'tiboringiz uchun rahmat. Video darsim siz uchun manzur bo'ldi deb o'ylayman. Agarda savollaringiz bo'lsa, quyida ijtimoiy tarmoq manzillari orqali albatta bizga murojaat qiling. Navbatdagi video darslarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling.